Kimga ergashdik-u nega adashdik? Hashar desa bahonalar topganlarimiz, oshga esa tong sahardan chopganlarimiz, bid'atlardan kecholmayin gunoh qilgan, farz sunnatni unutgan biz gumrohlarimiz, sarbonidan ayrilgan bir karvonlarimiz, yo'l topolmay adashgan biz sarsonlarimiz, haqga emas xo'jalarga chopganlarimiz, haq tarozi tortsa bizni asli narxi arzonlarimiz. Adashgan biz bandalaring kechir Alloh, do'zaxlarni otashidan bergin bizga o'zing panoh. Umrimizni o'tkazmaylik bunchalar ham bo'lib gumroh, to'g'ri yo'lga boshla bizni yaratganim o'zing tezroq. She'rni o'qib barcha birdek bo'lib ogoh, shu ondanoq qilmaylik hech biror gunoh. Birodarim, bosmasin ey sizni buncha uyqu mudroq, tirikmisiz, to'g'ri yo'lga qayting endi tezroq, tezroq. Haqdorni unutdik, haqni unutdik, ehsonni boylarga ta'zimla tutdik, qoraga ko'nikib oqni unutdik, halolu haromni farqlamay yutdik. Pok bo'lmoq uchun biz Ka'baga ketdik, hoji ekanimiz nega ko'z ko'zlar etdik? Bilmadim, bu boshlar bunchalar shaytonga egik, shu holda ham biz qiyomat kelishin kutdik. Azodor xonada to'yib osh yeymiz, buning gunohligin qachon bilgaymiz? Ajal haq, bir kuni biz ham o'lgaymiz, shu onda azobda afsuslangaymiz. Haq aytganni yoqtirmaymiz, tashlagimiz kelar uni yanchib, ezib. Xatoyimiz ko'pki, shuncha qor yomg'irlar yog'may qo'ydi bizdan bezib. Qasddan gunoh ishlar qildik, buni bizlar bilib, sezib. Oxiratga nelar yig'dik yolg'on dunyo ichra kezib? Haq yoniga qaytajakmiz bu dunyodan bir kun kelib. Ogoh etmoq istagimdir bu she'rimni sizga bitib.